xalq ta'limi vazirligi qobil do'sovni sudga berdi joriy yilning 11 avgust kuni o'zbekiston respublikasi xalq ta'limi vazirligi ijtimoiy tarmoqdagi faol tanqidiy chiqishlari bilan tanilgan qobil do'sov ustidan fuqarolik ishlari bo'yicha chirchiq tumanlararo sudiga davo arizasi kiritdi buni qobil do'sovning o'zi ham tasdiqladi unda joriy yilning 24 iyundagi do'sovning tanqidiy video murojaati orqali vazirlikning sha'ni qadr qimmat va ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi ma'lumotlar tarqatgani aytiladi aytish kerakki bir necha oylar avval do'sov o'z chiqish xalq ta'limi sohasining xususan attestatsiya tizimining korrupsiyaga botganligi maktablardagi sharoitlarning pastligi haqida gapirgan edi xalq ta'limi vazirligi axborot xizmati rahbari laylo rustamova bu xabarlar yuzasidan ma'lumot berdi darhaqiqat xalq ta'limi vazirligi o'zining sha'ni qadr qimmati va ishchanlik obro'zsiga putur yetkazuvchi ma'lumotlar tarqatganligi uchun fuqaro qobul do'sovdan raddiya berishni talab qilib fuqarolik sudiga murojaat qilgan sud jarayoni yakuni bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar taqdim etilishini bildiramiz eslatib o'tamiz qobil do'sov xalq deputatlari bo'zsoliq tumani kengashining sobiq deputati sanaladi assalomu alaykum aziz vatandoshlar aziz do'stlar akalar ukalar Xo'p, yana majbur bo'ldim jonli efir qilishga sababi juda ko'p murojaat tushgan birov meni blogger deb o'ylaydi birov balki hali ham bir siyosatchi deb o'ylaydi man o'zim javob bera qolaman man siyosatchiman man blogerlik davoyim yo'q yo jurnalistlik ham davoyim yo'q bu uchun nima deydi bir fuqarolik pozitsiyamni fuqarolik funksiyamni man bajarishim tarafidaman chunki hozir bo'ladigan siyosiy ijtimoiy o'zgarishlar ta'lim sohasidagi o'zgarishlarga bee'tibor mana qolaolmayman o'zimni fikrimni bir fuqaro sifatida tanqidiy bo'lsin tahliliy bo'lsin yoki qanaqadir bir pozitiv fikrlarim bo'lsin buni e, man auditoriyam bilan e, bo'lishish niyatim bor aziz do'stlar yana qaytarib aytaman man blogerlik davoyim yo'q man bloger emasman man, man. man siyosatni o'rganish uchun e, siyosiy ilmlarni o'rganish uchun bir talabaman ya'ni siyosiy ilmlarda o'zgartir o'zlashtirish ijtimoiy sotsial holatimizni e, o'rganish va e, aholi qatlamlarini e, nimaga bu ahvolga tushib qolganligini e, siyosiy iqtisodiy ijtimoiy tahlil qilish uchun e, xudo xohlasa e, bilimimni oshirish yo'lidagi bir insonman to'g'risini aytsam va bu olgan bilimlarimdan kelib chiqib mana sizlar bilan o'rtoqlashaman ho'p savollarga kelsak o'qituvchilarga test o'tkazish keyin muxtor ali domlamizni haqida xolis fikrlar so'rabdi asosan ayollar keyin fanlar akademiyasi haqida fanlar akademiyasidan ba'zi bir opalarimiz ustozlarimiz ya'ni ya'ni ustoz deganda ya'ni sayfiddin rafiddinovni man nazarda tutmayapman ko'pchilik murojaat qilgan ekan ya'ni nima bo'ldi bu ish qanaqa natija bo'ladimi bo'lmaydimi deb telefon qilgan ekan messenjerdan yozgan murojaatlar qilishgan va o'qituvchilarga beriladigan imtiyozlar va o'quvchilarga yaratiladigan sharoitlar bo'yicha va uni qanaqa qilib talab qilish bo'yicha va xalq ta'limidan hozirgi qo'yilgan e, talab ya'ni o'qituvchilarni e, testdan o'tkazish imtihondan o'tkazish talabi qanchalik mantiqqa to'g'ri keladi degan savollar berilgan hozir bitta bitta javob e, beramiz birinchisi ahliy ilmlardan muxtor ali akamiz haqida gaplasak ya'ni abror muxtor ali adashmasam ismlari E, domlamizni to'g'risini aytsam e, ma'ruzalar ilmiy ma'ruzalarni e, juda yam qadrlayman bir shariat olimi sifatida qadrlayman va ijtimoiy siyosiy e, savollarga mavzularda ularni chiqishlarini ham ayrimlarini inobatga olaman eshitaman o'zim e, ham hatto mana emas onam ham eshitadilar onam ham e, ya'ni o'sha televizorga chiqib bir ikki notiqlik qiladilar e, yaxshi notiq akamiz mani ham bir xilda tanqid qilgan noto'g'ri tushunib muxtor ali haqlarida mani yomon fikrim yo'q endi ayollar temasiga u kishini ma'ruzalariga keladigan bo'lsak chunki payg'ambarimiz alayhissalomga alloh taoloni oyati tushgan aytadiki agar siz qattiq nima deydi qo'pol so'z dili qattiq bo'lganigizda atrofingizda bu, bu sahobalaringiz yig'ilmasdi degan ma'noda oyatlari bor abror muxtor ali akamizdan iltimos qilardimki o'sha ma'ruzalari judayam yoqadida juda e, bir chiroyli tahlil qilib chiroyli tushuntirib har siyosiy diniy ijtimoiy holatlarda chiroyli bir yoritib beradi oxirida birovni qo'pol gapirib so'kadi yoki bir narsa qiladi shu uchun qanaqadir auditoriyasiga misol uchun manga ham qattiq botgani uchun qo'y shu ahlinimni orqasidan bir narsa demay deymanda Uh, mani ham ko'p aybim to'g'risi man ham bir xil joyda qo'polroqman yoki man ham bir xil joyda qattiqroq gapirishim mumkindir ya'ni man ham o'zimni xohlamoqchi emasman lekin fikrimni so'ragan ekansizlar agar mabodo domlamizda ozgina halimlik bo'lganida o'ylaymanki yanada auditoriyasini hurmatiga xalqimizni hurmatiga yanada ko'proq sazovor bo'lib xalqimizni bir peshvonlaridan biri bo'lardi ya'ni odob xulq masalasida halimlik uh, masalasida uh, mani fikrim mana shunaqa E, domlamiz ahli ilm e, ilm ahli ilm olim insonlarimizdan ya'ni bu kishi haqida mani e, nima deydi ba'zi bir holatlardan tashqari mani fikrim ijobiy to'g'risini aytsam misol uchun kecha ayollarimizni misol uchun e, taniqli aktrisalarimiz adashmasam e, artistlarimiz e, bu e, nima deydi bir haykalga yopishib rasmga tushganini to'g'ri tanqid qildilar chunki bu bizni mentalitetimiz odob axloqimiz millatimizni qadriyatlariga zid keladigan bir qanaqadir qiziqarli holat buni ertaga turklar ko'rsa yoki dunyodagi o'sha artistlarimizni hurmat qiladiganlar ko'rsa ularni mavqeini hurmatini tushishiga sabab bo'ladigan holat domla o'shanga jon kuydirib ozgina gapirdilar mayli sal qattiqroq gapirgandirlar lekin niyati to'g'ri domlani man shunaqa deb o'ylayman ya'ni xolis turib baho beraman uh, agar mani tanqid qilishiga keladigan bo'lsak misol uchun agar bir mutaassib bir inson bo'lganimda hozir domlaga nima deydi mazg'ava ag'dargan bo'lardim afsuski uh, tarbiyamiz bunga yo'l qo'ymaydi har bir narsaga xolis baho berishimiz kerak Uh, yana shu bilan uh, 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 yani, uh, bir qatorda boya bergan primoy efirimda gapni cho'zmang gapni aylantirmang degan savollar bo'ldi yo'q man gapni aylantirganim yo'q sizlarga tushunarliroq bo'lsin deb ko'proq tahlilga vaqt ajratdim sharhlab har bir narsani va hukmni man chiqarmayman hukmni sudya chiqaradi sud chiqaradi ya'ni man ularga yo'nalish sizlarga bir yo'nalish ko'rsatdim ya'ni qonunda bunaqa ekan deb sizlarga berdim buni balki o'sha prokuror prokuratura xodimlari tekshirib kerakli o'sha qayoqdan bu kasallik kirib kelgan bo'lsa o'sha kasallikka o'sha kasallik kirib kelishiga javobgar bo'lgan mas'ul e, xodimlarni o'ylayman e, xodimlar ustidan taftish o'tkazadi va qayerda e, bu xatoga yo'l qo'yganliklarini aniqlashadi degan umiddaman ya'ni sizlarga mana prezident qarorlari qonunlar mana qabul qilinyapti ya'ni qarorlar farmonlar qabul qilinyapti huquqiy ong va savodxonlikni oshirish uchun ana shuning uchun sizlarga ozgina qonundan o'qib berib bu talablar ham manga tushgandi ya'ni o'qib bering o'zim nima deydi huquqshunoslikni tugatganman va tajribam nima deydi ya'ni bu sohada ishlamaganligim uchun ba'zi bir xil narsalar tajribasizligim bor tan olaman lekin bilganimcha man sizlarga bu narsalarni yetkazishga harakat qilaman xolis shu lekin birovga bir qanaqadir hukm chiqarish bu m manga ham emas va sizlarga ham emas buni sud adolat bilan hukm chiqarsa kerak deb o'ylayman chunki sudni bitta sudni o'zini adolat bilan ish yuritishini o'zida mana huquqiy ong va savodsizlik savo huquqiy ong va savodxonlik bo'yicha ya'ni huquqiy savodxonlik bo'yicha prezidentimizni farmonlari bor ana o'sha farmonni mana o'sha bo'yicha ishladim va nima deydi ozroq o'sha mahalla raislariga trening ham o'tdim o'sha trening o'tganda man bt haligacha mana shu savolga javob topolmasdim qanaqa qilib oshirishimiz mumkin xalqimizni huquqiy savodxonligini huquqiy ongini qanday qilib oshirishimiz mumkin degan savolga man o'zimcha javob topdim mana bir uch kun to'rt kun bo'ldi mana shu narsaga ko'p maslahatlashdim surishtirdim bitta narsa bor ekan agar sud odil hukm qiladigan bo'lsa adolat bilan hukm qiladigan bo'lsa xalqni o'zida e, talab paydo bo'ladiki huquqni o'rganish uchun o'zini huquqini haqqini o'rganish uchun chunki biladi adolatli sud bor agar bu ishni qilsa pul bilan tanish bilish bilan yopib bo'lmaydi bu narsani ya'ni sudlarga mustaqil e, nima deydi sud hokimiyatiga mustaqillikni beradigan bo'lsak sud adolat bilan hukm qiladigan bo'lsa kim bo'lishidan qat'iy nazar hokim bo'ladimi e, ichki ishlar organidagi xodim bo'ladimi yoki boshqa e, nima deydi vazirlik yo tashkilotlardagi xodimlar e, amal egalari bo'ladimi ularga agar e, sud adolat bilan hukm yurg'izadigan bo'lsa e, ana shunda xalqni huquq o'zini huquqini qonunlarni o'rganishga talab paydo bo'ladi ya'ni biladi agar bu ishni qilsam mana bunaqa jazo bor agar buni qilsam jazo yo'q deb ana shu mana shu bitta narsani o'zi ya'ni odil sudlovda agar biz yo'lga qo'ysak mustaqil e, sud tizimini mustaqilligini e, biz ta'minlab beradigan bo'lsak xalqimizni e, o'zi shundoq ham e, huquqiy e, savodi shundoq ham oshadi Xo'p, bu masalani yopdik ya'ni domla masalasi va sudni e, adolatli sud masalasini ho'p mana o'qituvchilarimizdan test haqida savol kelibdi iltimos debdi mana shu narsalar yozing deb man ham yozdim to'g'risi jonim achiydi jonim achinganidan kelinglar moziyga qaytaylikda 1800-yillarda olaylik 1800 yildagi rasmlarni olaylik 1800 yillardagi 1800 dan 1920 yillargacha bo'lgan ta'lim ta'lim beruvchi ta'lim olayotgan holatlarda rasmlari bor mana arxivlarimizda ana ularni bir ko'ringlar va rossiyadagi va boshqa yevropa davlatlaridagi ta'lim tizimini solishtiringlar ya'ni ularni rasmlarini topinglar ya'ni ular qanaqa ta'limga e'tibor bergan va ular nimaga erishgan ana o'shani o'zida juda ko'p savolga javob olasizlar misol uchun mustam biz o'zimizdan o'zimiz bo'lmadik biz o'zimizni qoloqligimizdan siyosiy ko'rligimizdan iqtisodiy nima deydi avvomligimizdan mana shu holatga tushib qoldik bittasi bir ə, bir xonlarimiz oldiga bir yaxshi qurol yasab kelsa buni nima deydi moliyalashtiring xonim armiyangizni mana shunaqa qurol bilan ta'minlab beraman ana o'sha paytlarda pilta miltiq bo'lgan ekan Ana chaqmoq tosh bilan yoqib uni nima deydi ana piligini yoqib poylab otgancha o'q qayeqqa uchib ketib qoladi o'zi ham bilmaydi shunaqa pilta miltiqlar bo'lgan aytgan mana tepkili miltiqman sizga yana nechtadir beshta otadimi o'nta otadimi mana shunaqa bir avtomat shaklidagi bir qurolni olib kelib yasab bersa bir xonimiz aytgan ekan san insonlarni qatl qiladigan qurol yasashdan boshqa ishing yo'qmi osinglar buni dorga degan ekan bu johillikni ozroqdan keyin butun millat ko'rdi ya'ni ilmga bo'lgan ixtiroga bo'lgan texnologiyaga bo'lgan innovatsiyaga bo'lgan insonlarni ya'ni ayni alam qiladigan alam qiladigan joyi bizga ta'lim vazirliklarini bee'tiborligi mana maktablardan o'qituvchilardan kelib tushadigan murojaatlari yana ularni qiynashi ularni nima deydi shunaqa bir o'zlarini nima deydi hokim deb hisoblaydigan ya'ni ta'lim tizimida garono rayono ablono deganlari bor ba'zilari hammasi emas chunki ichida yaxshilari ham bor mani tog'am ham mana shu sohada ishlaydi samarqand viloyatida mehnat qiladigan yaxshi insonlar bor ular hammasini man aytmoqchi emasman yangilikka intiladigan insonlar bor lekin o'sha qolgan ba'zilari o'zini hokimday amirday hisoblab ya'ni o'qituvchilarga turli soliqlar turli korrupsiyalarga e, nima deydi e, boshlovchi har xil buyruqlar e, mana shunaqa o'qituvchilarni attestatsiyadan qanaqa qilib o'tkazishi ularni maktabni remontiga oyligidan pul berishi shu narsalarga targ'ib qiladigan ham o'sha e, ablono rayono nima deydi garano degan mana shunaqa e, valomatlari bor ana o'sha valomatlar o'zgartirish kerak ular fikrini o'zgartirish kerak u xoinlar, e, muttahamlar hammasi bir millatni dardida yashamaydigan bo'lsa bu ta'limda o'zgarish bo'lmaydi mana e, dima Qayyum qo'ydi e, bu postni yana boshqalar ulashdi Men ham ulashdim e, alisher nazar degan bir akamizni anaqasidan postidan e, bu ta'lim ahvoli qanaqa Molxona-ku mol, mol u mana hozir postimda turibdi endi uni ustiga o'qituvchilarni attestatsiyadan yoki imtihondan yoki testdan o'tkazish masalasi yahudiylarda bir narsa bor bolasiga bir peylada suv berar ekan yoki bir qimmatbaho idishni berar ekanda antga olib borib qo'yishing kerak deb hali bermasdan turib boshiga bir urar ekanda endi buni men qo'polroq bir misol tarzida tushuntiryapman boshiga bir urar ekanda agar sindirsang qara kaltak yeysan mana shunaqa derekan ana bola ta'limini oldi-ku endi qo'pol qo'pol bir misolda bu ta'limini oldiku ha buni sindirsam bunaqa bo'lar ekan deb o'sha narsani ehtiyot qilib joyiga olib borib qo'yar ekan bizda bo'lsa qo'liga narsani beradida sindirib qo'ygandan keyin uni ta'limini bermaydi qanaqa qilib olib borib qo'yishni qo'liga narsani beradida undan keyin boshiga sindirib qo'ysa uradi endi buni ta'lim tizimidagi bu savolga keladigan nima bog'liqligi bor deydigan bo'lsangiz birinchi o'qituvchilarimizni malakasini oshirish kerakmi ta'lim tizimini islohot qilish kerakmi o'qituvchilarga darsliklarni nima deydi to'g'ri darsliklarni to'g'ri programmalarni joriy qilish kerakmi har yili programma o'zgaradi har yili darsliklar o'zgarsa bolalar o'sha darslikdan tashqari narsalar bilan imtihonga kiradigan bo'lsa darslikdan tashqari narsalardan imtihon olinsa u o'n yil o'qigan kitoblaridan emas ular oler, ularga umuman begona bo'lgan programmadan imtihon olinsa mana bolalarim iles tizimida o'qiydi ilels tizimida nimani o'rgatgan bo'lsa oxiridagi o'sha ball olishga kelganda ana o'sha o'qitilgan narsalardan so'raydi bu qanaqa qarama qarshilik bolalar u fanni o'tmagan yo u mavzularda o'tmagan qaysidir fandan boshqa 10 yil misol uchun o'qib kelgan orqama uh, oldin o'qib kelgan misol uchun 10 yillik bolalardan imtihon olsangiz birontasini programmasiga birontasi tushmaydi har yili boshqa bir e, adabiyotda boshqa bir e, nima deydi bir figura jonlanadi u yerda darsliklarda yoki darsliklarni ichida misol uchun mana domlalarimiz bilan gaplashaman aniq fanlarda yoki boshqa bir darsliklarida o'quv materiallarida misol uchun ustida boshqa narsa bor kitobni lekin ichida boshqa narsa hattoki kitobni saviyasiga kitobni uni e, ichidagi yozilgan ilmga ham ahamiyat bermasdan biznes qilib bosib bosib chiqarib sotyapti majbur talabalarimiz o'quvchilarimiz olyapti buni bulardan qanaqa biz kadr yetishtiramiz chiroyli bir nozir nodirbek fayzulloh degan akamiz borlar deputat akamiz Vobkin tumanidan saylangan o'zlari ham ilm egalari o'sha matematika sohasini yaxshi bilimdonlari bilim profillaridan kuzatganman o'zim ko'rishmaganman lekin fikrlarini qarasam aytayaptilarki, bolalarimiz maktabni tugatgandan keyin o'zlarini shunaqa his qiladiki bu davlat test markazini oldingi mana axborotnomalarida qo'ygan e, savollarni ko'rib hech qanaqa bir ilm egasi emasligini his qiladida va ilmdan ya'ni institutga kirishdan oliygohlarga kirishdan ko'ngli butunlay soviydida o'zini o'sha mardikorchilikka yoki rossiyaga boshqa joylarga urush holatlari kuzatildi deb chiroyli bir e, narsa yozib qo'yibdilar man bugun buni ertalab ulashdim baraka topsin mana shunaqa tahlil qiladigan o'qituvchilarimiz bor deputatlarimiz ichida de. ana bularni fikrini olish kerak misol uchun o'qituvchilarga hozir testni qo'yadigan bo'lsak bu qanaqa xoinlikki, ularga o'rgatmasdan turib uni malakasi shundoq ham ma'lum bizarga korrupsiyaga botgan attestatsiya tizimi bor buni biz isloq qilmadik o'sha 40 yildan beri bir xil odamlar attestatsiyadan o'tkazadi yoki keladi pulini soqqasini olib ketadi o'qituvchilarni qiynaganimiz qiynagan sal ularga ham bir imkoniyat beraylik iltimos shunchalik ham hoyin bo'lasizlarmi sizlar millatni o'ylamaysizlarmi 1800 ming yilda qanaqa 1800 yildan 1920 ming yilgacha qanaqa davr bo'lsa shu davrda hozir men ko'ryapman ta'limda ko'ryapman va uni natijalarini tarixdan ko'ryapman bu millat mustamlaka bo'ldi o'rislarga yana mustamlaka qilmoqchimisizlar bolalarga shunaqa mustamlakani tashlab ketmoqchimisizlar qanaqa vijdonsizlar sizlar ertaga o'sha mustamlakalikda yashaydigan ham sizlarni bolalaringiz bo'ladi-ku. yo sizlar qochasizlarmi boshqa joyga og'zizlarni to'ldirib gapirasizlar buncha gazni eksport qildik buncha paxtani eksport qildik buncha oltinni va buncha o'randi eksport qildik deysizlar ertaga bolalarimizga nimani qoldirasizlar u ertaga bolalarimiz yashamaydimi bu tuproqlarda bu nima degani bu xoinlik deganimi bugun yashab olaylik ertaga nima bo'lsa bo'ldi kim oladi bu davlatni kimga mustamlaka bo'ladi kelajak avlod kimga qullik qiladi xitoyga qullik qilib uyg'urlarni holi boshimizga tushsinmi yoki eski tuzumga ittifoq davriga qaytaylikmi shuhrat barlasni hozir dash, anaqa dashnoqlar dashnaki там at firgani da karabaxa degan kitoblarini o'qiyapman tarix ilmli ilimli olim kadrlarimiz yetishib kelsa o'sha fayzulloh xo'jayevlardan tortib to nima deydi sharof rashidovlargacha hammasini tozalashgan ilmli sog'lom sal g'oyali kimni do'st kimni dushman deydigan siyosatni yaxshi biladigan yaxshi xodim e, kadrlarimizni stalin o'sha girma yigirma oltinchi yillik nima deydiyigirma yigirma oltinchi yil bir ming to'qqiz yuz yigirma oltinchi yil bergan o'sha e, ko'rsatmasiga binoan to o'sha şey, to'qsoninchi e, yilgacha hammasini qatl qilib kelgan qamagan surgun qilgan sizlarga shunaqa narsa kerakmi ki shunaqa mustamlaka kerakmi yoki buncha hoyin bo'lmasanglar bu sizlar millatni maktabini qaranglar bolalarimizni qaranglar qarshini qaranglar qamashini qaranglar boshqa bir e, surxondaryoni qaranglar samarqandni qaranglar Men o'zim ham o'qiganman shunaqa maktablar bittasida keyin ko'chib bu yoqqa bu yoqqa o'tib gimnaziyani bitirdik bir narsa qilib ota onam bir ma'lifatparvarligi uchun yoqdan bu yoqqa ko'chirdi bizani to'rtta sinfda o'qiganman bir yuz ellikta sinfdoshim bor hammani sharoiti mani ota onam sharoitida qilib bo'lmagan ota onam ham it azobini ko'rganlar bizni o'qitguncha o'sha gimnaziyada o'qishimiz uchun u yerda ham korrupsiya bo'lgan a sinfga loyiq bo'lib turib v sinfga tushganman bu bu tizimni men bugun ko'rib kelayotganim yo'q Men 30 yildan beri ko'rib kelyapman o'sha mustaqil birinchi yil mustaqil bo'lgan yili biz birinchi sinfga borganmiz sal vijdon bo'lsin sal iymon bo'lsin sizlarda o'sha ta'lim vazirliklari hammalarga tegishli bu narsa Men bir fuqaro sifatida bir vatanparvar sifatida bu narsani gapiryapman sizlarga jadidlar chiqdi jadidlarni qatl qildinglar sizlarga o'xshagan muttahamlar qatl qildi o'shalarni ertaga bizaga navbat keladimi bizni ham shunaqa qilinglar abdulla Qodiriyning bir yaxshi gaplari bor ichimizdan chiqsa bir millatni yaxshi ko'rguvchi biz ani dahliy sanab tafoncha bilan otamiz deb bizni ham otinglar bo'lmasa rasul chiqdi rasulni boshiga 1000 ta muammo soldinglar biz aytmaymiz mayli otma ot ismma ism sanamaymiz mayli isloq bo'lar mayli bir vijdoni qimillar deb faqat sinos bilan shug'ullanib yuribdi rasul ko'sherbayev bitta dadil gapiradigan bitta ikkita deputatlarimiz bor bugun ularni ham bittasini og'ziga urdinglar bitta maqola chiqarguvdi olib kabulcandip... tashlang qobiljon deb anaqa qilib yozdi menga. olib qo'ydim uni postini 3 ta 4 ta tilda chiqargandik uni uringlar og'zimizga uringlar ish qilib boshqa gapirmaylik biz. ertaga mustamlaka bo'lsin bu avlod agar buni xohlamasanglar aytinglar ajratinglar pul iqtisod vaziri ajratsin hatto pandemiyada muhim bu ta'lim masalasi pandemiyadan muhim million million dollarlab mi, milliardlab trillionlab ajratilyapti bu uh, vaboga bu uh, nima deydi bu covid o'n to'qqizga pandemiyaga ta'lim bilinglar bundan muhim ta'lim bundan muhim o'shaning uchun sal o'ylaylar, qani o'qituvchilarimizga sharoit qani bolalarimizga sharoit o'qish uchun mayli bizga tillardan qasr qurib beringlar demaymiz gazi sveti xonasi toza bo'lsin bo'ldi shunga rozimiz biz. yaxshi malakali kadrlar bo'lsin Bizga kerak emas anu ichi ich usti yaltiroq ichi qaltiroq maktablar kerak emas mayli imkon boricha quringlar ichi toza issiq bo'lsin svet o'chmasin internetdan foydalansin ichida texnika texnologiyalari bo'lsin shu narsani qilib beringlar malakali o'qituvchilar bilan ta'minlanglar boshqa narsa kerak emas o'qituvchilar attestatsiyadan bizani korrupsiyaga botgan sizlarga o'xshagan xoinlarni korrupsiyaga sabab korrupsiyaga botgan attestatsiya tizimlarimiz, dunyoning yaxshi standartlariga rioya qiladigan yaxshi standartlari bilan ishlaydigan sertifikatsiya markazlari bersa o'sha sertifikatni isodan ku mana biza quruvchimiz yoki boshqa bir ishlab chiqaruvchilar yoki boshqa tizimlar isoga o'xshagan sertifikatsiya markazlaridan sertifikat, sertifikat olyapmizu qattiq bir standartlarda shak e, nima deydi qattiq e, talablariga rioya qilib uni bajarib nimaga ta'limda bu narsaga qaramaysizlar bilib turibsizlar korrupsiyaga botgan prezidentni o'zi yuz marta aytdi korrupsiyaga botganliklarini bu tizimlarni hammasini nimaga tashabbus ko'rsatmaysizlar shunchaham muttaham qo'rqoq bo'lasizlarmi jasorat bormi millat uchun oqaydigan qon kont, qonda tomirda turmaydi do'stlar oqishi bugun bo'lsa o'sha bugun oqadi bu, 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 bu. baribir o'lamiz bir kun qo'rqoqlik bu umrni uzaytirmaydi jasorat bo'lsa umrni qisqartirmaydi lekin bolalarimizga nima tashib ketamiz vijdon qilin ozgina vijdonni ishlatinglar iltimos qilaman ta'lim tizimi pandemiyadan muhim aholining daromadidan muhim hamma narsadan muhim Aholining daromadi ham o'zidan o'zi oshadi pandemiya ham o'zidan o'zi yo'q bo'ladi sud adolatli bo'ladi hamma narsa o'zining iziga tushadi texnika fan innovatsiya hamma narsa rivojlanadi lekin sizlar nima qilyapsizlar bolalarimiz molxonada o'qiyapti-ku. yig'lash kerak bu ahvolga chiroyli chiroyli rasmga tushirib qanaqadir hukumat nima deydi xalq ta'limidan komissiya joriy qildik aholini o'rgana. bilmaysizlarmi shunchalik tуpoymisizlar shunchalik ko'rmisizlar yoki nimani o'rganasizlar o'sha ta'lim vazirligida ishlaydigan 10 o'ntasini chaqiring 10 tasi 10 ta viloyatdan kelgan Uzoq o'qigan maktabdan sizga misol keltirib beradi kerak bo'lsa janob vazir nima kerak bu ko'zbo'yanachilik qog'ozbozlik buni prezidentimiz to'xtatamiz dedi-yu. nimaga jur'at bilan chiqmaysiz taklif bilan chiqmaysiz mayli kuratoringiz bordir davlat maslahatchisi bordir vazirlar mahkamasiga vazir janob, bosh vazir janoblari bordir chiqing tashabbus bilan millatni aholi ertaga mustamlaka bo'ladi deb vijdoningiz agar sal bo'lsa o'qituvchilaringiz ahvolini qarang ozgina oyligini ko'tardingiz, bichirlar shunga ham xursand lekin bu oylik bilan aslini olganda hech qanaqa kun ko'rib bo'lmaydi qani oldingi o'qituvchilarning holati qani olimlarimizning holati gazdan svetdan bog'chadan yana shunga o'xshagan soliqlardan ozod bo'lgan imtiyozlar qani nimaga o'qituvchilarimiz buncha xor qildik bechoralar o'zini talabalariga o'zlarini boy o'qituvchilarni e, boy ota onalariga muttahamday bo'lib qolgan sal boyrog'i kelsa men o'zim his qilaman shu narsani bolalarimni maktabiga borsam meni deputat deydi bir tadbirkor katta tadbirkor bolalarim maktabiga yordam beradi deb meni boshqacha kutib oladi lekin boshqa bir e, bechora hol bir bolalarni ota onasiga nazar pisand qilmaydi yoki bir o'zini yo'nalishida qaraydi bu nima degan ahvol Uzman, man o'zim ham vaholanki shunaqa qiyin oiladan chiqqanman bu nima degan gap buni kim javob beradi ertaga bolalarimiz mana shunaqa molxonalarda o'qib ertaga sizga dunyo olib beradimi qanaqa fan texnika texnologiya haqida gapiryapsiz qanaqa yoshlarni kelajagi haqida gapiryapsiz millat uchun joningizni kuydiring biz millatga xoyin emasmiz biz millatni kelajagidan qayg'uryapmiz biz tarixni bilamiz o'qiganmiz tarixni maktabda ham institutda ham hozir ham o'qiymiz tarixni jadidlarni o'rganganmiz bu millat nimaga bu ahvolga tushib qolganini tahlil qilyapmiz izlanyapmiz o'qiyapmiz arxivlarni ko'taryapmiz arxivlarni sotib olib kelyapmiz dushmanlarimizdan. siz bular bilasizmi tariximiz faqat oldi qochdi gaplar insonni maymundan yaralganidan boshlanadi bilmayman sizlarning otalaringiz kim bizni otamiz inson odam bo'lgan Bizning otamiz odam boshqalarnikini bilmayman nimaga ma'rifat ma'rifatni ilmni ta'limni oyoq osti qilasizlar olimlarni xo'rlaysizlar bechoralar ikkita odam ikkita boy talabasi kelsa shuni qoshqovog'iga qarab turadi nima uchun chunki iqtisodiy tarafini hisobini olmaysizlar ilmiga erishi, mi mehnatiga erishi haqini bermaysizlar sizlar lekin hamma narsadan uringlar lekin ta'limdan urmanglar bu xiyonatku ustozimni kecha fanlar akademiyasiga bordim mana fanlar akademiyasidan yana tushdi qobiljon nima bo'ldi deb 56 yildagi mebellar turibdi mani ustozim xonasida bu qanaqa xoinlik? fanlar akademiyasiga mana shunaqa bir nima deydi millatni bir xoinlarni o'tkazib qo'ygansizlar ularni umuman o'zgarish bilan ishi yo'q eski zamonda eski tizimda o'sha yo'nalishi o'sha eski tizimda nima deydi poraxo'rligi korrupsiyani qo'llab quvvatlaydigan maddohlikni uchiga chiqqan maddohlarni rahbar qilib qo'ygansizlar qani ilm mahillari o'qituvchi olimlarimizga shart sharoitlar yaratilib berish kerak edi hamma narsadan hech kimga qilmasin mayli vazirlarga kerak emas masdi shunaqa oylik lekin ta'limga jonfidolik qilish kerak fidokorlik qilish kerak edi man qilyapman ertaga parvardigorni oldiga borganimda yuzim yorig' man bu narsani millat uchun aytdim deyman lekin sizlar nima deb javob berasizlar Lekin o'sha javob berishna ham agar sizlar tushunsanglar tushunchanglarga yetib borsa bu millatni taqdiri minglab insonni ertaga uyg'urlarni ahvoliga yoki bo'lmasa eski tuzumga rossiyaga qul bo'lgan ahvolga tushib qolishiga ertaga bilinglar sizlar xoinlar safida qolasizlar va shunga javob berasizlar ertaga yaratganni oldida ham va kelajak avlod sizlarni la'natlab eslaydi o'qituvchilarimizga yaxshi oylik bo'lishi kerak ularga yaxshi bolalari bolalarni beradigan yaxshi bog'chalar bo'lishi kerak imtiyozli ravishda işte. oyliklari yaxshi bo'lsin ota onasini boy bolalarni ota onasiga ham kambag'aliga ham bir xilda qarash uchun ularni ko'zi to'q bo'lishi kerak ularga imtiyozlar berilishi kerak imtiyozli moshina bering nima orzu havasi bo'lsa berish kerak o'qituvchilarga ular ilm egalari ertaga millatni tarbiyalaydi vatanni tarbiyalaydi jamiyatni tarbiyalaydigan odamlar ularga erkinlik berish kerak o'zini erkin fikrini akademik fikrlashni berish kerak ularga sizlar bilasizmi nima degani o'zi u? sizlar yaqiniga ham yo'lamasanglar kerak balki hammasi qo'rqib turadi maktabni direktoridan qo'rqadi namangandagi 43 maktab nima nima degan ahvol bu o'qituvchilardan pul yig'ish 40-20 yildan beri bitta direktor monopoliya qilib olgan diktatura qilib olgan diktaturani kichkina ko'rinishi o'sha maktabga borsanglar Menga murojaat kelib tushyapti faktlar bilan tushyapti uni yuborgan yozgan narsalarini yuboryapti menga. nimaga tozalamaysizlar kadrlarni kadrlar bo'yicha kim shug'ullanadi attestatsiyadan o'tkazaman testdan o'tkazaman deysizlar oldin o'rgatinglar o'qituvchilarga qaysi testni olasizlar qaysi yo'nalish bo'yicha qaysi malaka bo'yicha test olasizlar Siz qachon sizlar test bu testga loyiq ilm berdinglar bolalarga pora bilan зачеткаlarni pora bilan yopib bitirdi bitirdiu bechoralar pedinstituta boshqa joyda ichida yaxshi fidokor o'qituvchilarimiz bor yaxshi domlalarimiz bor yaxshidan ta'lim beradigan ular sanoqli u bechoralar ham oyog'iga qarasangiz tuflisi teshilib ketgan o'zlari kvartirada yashaydi davlat tomonidan berilgan uylar mana endi chiqyapti ular ham endi bir ahvolda berilyapti ular u o'qituvchilarimiz yaxshi oylik olib birovga qaram bo'lmaydigan butun imtiyozlarni o'rtasida bir farog'at hayot kechiradigan umuman iqtisodiy tarafdan ijtimoiy tarafdan hech qanaqa muammolarini hammasini hal qilib beriladigan bir jamiyatda yashash kerak agar jamiyatning kelajagini o'ylaydigan bo'lsanglar olimlarimiz oldingide dengizlarni bo'yida kurortlarda oilasi bilan borib dam olib o'sha joyda ilm bilan shug'ullanish kerak dissertatsiyalarini shogirdlarini ko'rib chiqish kerak hozir bunaqa texnologiya asrida lekin bu bechora olimlarimiz jig'ildonni dardida qanaqa qilib tirikchilik qilsam ekan deydi sizlar beradigan pulinglar bir, bir tiyinga qimmat balki berarsizlar kimlargadir qanaqadir bir nimalardir bir tanish bilish qitmi boshqa qitmi ular ham nomiga tugatgan nomiga zashta qilgan doktorlarni lekin olimlarimiz bor yuzlab kitob chiqargan olimlar ko'rsangiz aholiga qarab yig'laysiz oyligini olsangiz oyligini qarasangiz uyalasiz shu oylikmi deysiz yana bir narsani qaytaray men qo'limda faktim bo'lmasa bir sababim bo'lmasa bir argumentim bo'lmasa bu narsalarni orqasida turolmaydigan gaplarni gapirmayman bu mavzularni gapirmayman jonim achigandan gapiryapman kim qandoq qabul qilsa shundoq qabul qilsin qo'rqish ham jonga tegdi o'ttiz yildan beri qo'rqib keldik ertaga nima qilamiz bu bolalarni kelajakka nima tashlab ketamiz man o'g'limni bolalarimni bu yerda o'qishni xohlamayman Mana sizlarga nechta odam ko'rib turgan bo'lsa, ikki yuz bitta odam ko'rib turgan ekan men bolalarimni bu o'zbekistonda ta'lim olishini umuman istamayman majburligim uchun hozir boshlang'ich o o'rta ta'limga beryapman maktabimni tugata olsin deb kutib turibman va undan keyin ham 100 ta aniqiga beraman matematika bo'yicha til bo'yicha ingliz tili bo'yicha repetitorga beraman chunki bu tizim ishdan chiqqan chirib bo'lgan hamma yog'i korrupsiyaga botgan shung uchun sizlarga ham maslahat bermayman agar bu tizim o'zgarmasa bolalarni bu yerda o'qitmanglar agar bu millatni ertaga nima deydi ravnaqini o'ylaydigan bo'lsanglar bolalarni kelajagini o'ylaydigan bo'lsanglar bu, bu ta'limga ishonib bo'lmaydi bu xoyin maddohlar egallab bo'lgan bugunni o'ylaydi ular ertaga kelajakni o'ylamaydi mana qarshidagi bolalarni o'sha qamashidagi bolalarni maktabini sinfini ko'ring u yerga molingizni o'ylamaysiz kirgizib lekin uyerda bolalarimiz ilm o'rganyapti o'qituvchilar gapirtirmaydi ey desa yozgan mana hozir bir o'g'iloy opamiz yozibdi bir o'g'iloy opa degan bir xalq uh, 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 ta'limi tizimida ishlasa keraklarda endi yani men tanimayman Menga o'shani skrinshotini qilib menga jo'natibdi ertaga ish qilib shu opamizni ham bo'shatib yuormasa bu pastkash xoyinlar bu naqa narsani yozding deb sizlarga naqa narsani yozadigan insonlar dushman emas do'st mana shu joyda bizani shunaqa zazorimiz bor mana shuni yopish kerak deb murojaat qilyapti ular oldin sababini qilinglar ilm o'rgatinglar o'qituvchilarga ilm ularning metodikasi bo'yicha sizlarni oladigan testinglarni umuman yer bilan osmoncha farqi bor sizlar umuman bularni qiynash uchun o'tkazasizlar pora olish uchun pul olish uchun o'tkazasizlar muttaham haromxo'rlar o'ylanglar hozirroq, ular o'qituvchilar ular bizga boshimizni toji ko'zimizni nuri qorong'ida chiroq' ular bizlarga millatni chirog'i ular olimlarimiz ham xuddi shunaqa sizlar qayoeqqa qarab ketyapsizlar bo'ldida endi qo'rqarimiz bir kun nima deydi yuzi xotir qilarimiz, ikki kun qilarimiz. bugun bir deputatimiz shu qudi og'ziga urib yoptirdinglar uni ham bu o'zbekistonda mana bu ijtimoiy tarmoq orqali man bilan işte, rasulni taniydi sal jonimizni kuydirib sal ishladik rasul e, nima dedi? ma'muriy bir narsalarni ko'tardi kompensatsiyani ko'tardi sino ko'tardi pardani ko'tardi lekin undan yog'iga o'tishga unga ham gapirtirmaysizlar Menga ham xuddi shunaqa lekin men sizlarni bu ahvolinglarni to'g'risini aytsam umuman manda umuman qo'rquv yo'q to'g'risini aytsam hadik qo'rquv yo'q o'zgartiringlar jadidlar harakat qildi bu millat o'zgarsin deb yonidan pul tikib o'qitdi chet davlatlarda o'qitdi bu ta'lim tizimi izdan izle, chiqqanligi uchun tarixlarimizni o'rgatinglar bolalarga haqqoniy tarixlarimiz darsliklarda o'qisin bolalarimiz Do'sti, dushmanni oqni qorani tanisin iqtisodimizna qaramiz. siyosiy geosiyosatimizni qanaqadir kimlar bilandir murosaa qilishimizga to'g'ri keladi bu qachongacha bunaqa qilib yashaymiz bizla yani ham bir xur, bir mustaqil oyoqda mustahkam turadigan davlat bo'lishimiz kerak-ku. yoki shunaqa bir mustamlaka bo'ib bu bo'lib ketishimiz kerakmi azizlar kechirasizlar ozroq emotsiyaga berildim chunki jonimdan o'tayapti. hozir mana ishxonadan kelgunimcha ko'p narsa ko'p narsalar yozilgan ekan ota onam yonlarida edim qaramanman, bir dunyo e, nima deydi murojaat hozir o'qisam o'sha o'g'li opani murojaati xalq ta'limi tizimiga murojaat qilgan o'sha kim bo'lsa ham rahbarlariga ey vijdon bormi sizlarda xalq ta'limini rahbarlari muttaham xoinlar. bir umr sizlarni bu millat bu kelajakdagi bolalarimiz sizlarni la'natlab o'tadi sizlarni birontanglarni shaxsinglarga tegmoqchi emasman man hozir <laughs> olib boradotgan vazifalaringlarga qaratib bu narsalarni gapiryapman bu tanqidlarni gapiryapman shaxsinglar bilan umuman mani ishim yo'q lekin vijdon uchun iymon uchun xudo uchun millat uchun davlat uchun siyosat uchun iqtisod uchun bu ishni qilish kerakmi sizlar qilmasanglar kim qiladi kadrlar kam deysizlar lekin o'qituvchilarni boshini balodan chiqarmaysizlar yig'imlar oyligidan berish 30 minglab 100 minglab attestatsiyaga yig'ish bu nima degan ahvol Men qaysi maktabga borgan bo'lsam endi sanoqlilardan tashqari bironta o'qituvchimizni yangi kiyim kiyib bir brenddagi kiyim kiyib yurganini men ko'rmaganman Men toshkentda ko'rmaganman boru mana bu masima duuti polo Mola, bironta bir e, domlamizni o'qituvchimizni hech bo'lmasa mana bu средний brenddagi narsalarni kiyib yurganini man ko'rmaganman yoki brendda bir soat taqib yurganini ko'rmaganman bu nima degan ahvol Bularda puli yo'q degani bular qaram degani agar boyrog'i bo'lsa u soqqa qilyapti degani agar boshqa bir доxodi bo'lmasa bir biznesi bo'lmasa biznesi bor domlalar u institutlarda ishlamaydi va sizlar beradigan oylikka ular rozi ham bo'lmaydi fidokorlar o'qituvchilarimiz bor domlalarimiz ustozlarimiz bor bechoralar boradi tuflisi qiyshayib ketgan podushasini ko'rsanglar bir tarafga yonboshlab ketgan eski kostyum eski galustik galstugim modadan yuz yil oldin qolib ketgan o'shalarni taqib keladigan fidokor o'qituvchilarimiz bor chunki ular biznesni tushunmaydi uyat bu ahvolinglarga ertaga Yerteki... anaqa nima deydi katta bir uchrashuvlarda xalqaro uchrashuvlarga bu o'qituvchilarni olib borsanglar tiriklay go'rga ko'madi sizlarni oyligingiz nechi pul deb so'rasa yoki ular kiyimiga qarab yerdagilar o'zi bilib oladi o'qituvchilarga qanaqa munosabatda bo'lishinglarni iloji bo'lsa mana nima deydi to'rt yuzda to'rt yuz besh yuzga yaqin odam ko'rib turgankan to'rt yuz o'n uchta ekan odam ichida blogerlarimiz bordir yaxshi mana shunaqa nima deydi montajlarga tushunadigan mana shu mavzuga yarasha kesib kesib olinglarda tarqatinglar mayli ketsa ketsin qayoqqa kim nima desa desin e ketsa ketar mana shu jon shu millat uchun shu gapni gapirganligimiz uchun bugun indamaymiz ertaga indamaymiz bugun manga yomon og'ir botdi de, bir deputatimizni og'ziga urib yopdi og'zini manga o'sha maqolasini ham oldirib tashladi bu qanaqa xoyinlik hur fikr qani bu hur fikr davlat rahbarimiz aytyapti biz so'z erkinligini beramiz deb hamma joyda baralla gapiryapmiz qani buni amalda isboti o'qituvchilarimiz aholini qaranglar qani buni amalda isboti faqat xo'ja kursinga to'ldiriladigan qog'oz chiqariladigan buyruq tuziladigan komissiya qo'mita eslaringda bo'lsin mana shu oladigan oyliginglarga men lichni noroziman mana shu xalqni men ham soliq to'lovchiman man tadbirkorlik bilan bir yilda juda katta necha yuz millionlab soliq to'laydigan bir soliq to'lovchiman ana o'sha bergan agar sizlarga boradigan bo'lsa o'sha narsaga men noroziman Men hammasini aytmayapman mana shunaqa xoinlarga nisbatan aytyapman buni chunki ta'lim tizimimizda juda ko'p jon jonkuyarlarimiz bor mana shu beradigan pulimiz xalqimizni xalqimizni soliqdan oladigan oyliginglar sizga tatimasin mana shu narsa chunki bu millatimni kelajagi edi bu millatim bolalar millatimizni ravnaqi edi ertaga qo'lida ushlab turadigan millatni suverenitetini qo'lida ushlab turadigan o'sha qahramonlarimizdi himoyachilarimiz va qalqonlarimizdi sizlar bo'lsa xiyonat qilyapsizlar ularni haqqiga eslaringdan chiqmasin çıkma, bu narsa otani farzandni ustida qanaqa haqqi bo'lsa farzandni ham otani ustida shunaqa haqqi bor davlatni qanaqa xalq ustida haqqi bo'lsa xalqni ham o'z o'rnida xuddi shunaqa haqqi bor o'sha haqqi xiyonat qilyapsiz sizlar bu xiyonatlarni eng kechirib bo'lmaydigani bu bularni ta'limi boshqa narsa kerak emas faqat ta'lim o'sha ta'lim bo'lmasa hamma narsa izdan chiqadi qurilish soliq nalog, sud hamma narsa izdan chiqadi azizlar ozgina emotsiyaga berilishga sabab bo'ldim chunki jonim kuydi e, achinib qachongacha nima deydi jim turamiz dedik mayli kim nima desa desam alloh sizlardan rozi bo'lsin chunki e, man ustozlarimga o'qituvchilarimga xiyonat qilolmayman man birinchi sinfligimdan menga to'g'ri ta'lim bergan man tursunoy sodiqova degan samarqand viloyatida o'qituvchimiz bor oldin o'sha eski zamonda 6 maktab bo'lardi hozir bilmayman anaqasi no, nechinchi bo'ldi birinchi boshlang'ich sinfda menga ta'lim bergan otamni ham o'qitgan o'sha boshlang'ich o'qituvchimiz undan keyin gimnaziyada dars bergan o'sha to'lqin karimov degan domlalarimiz bo'lgan tarixni juda yaxshi qiziqardim shularga shular e, meni gimnaziyada o'qitgan va shunga o'xshagan juda ko'p o'qituvchilarimga har doim boshim deganman va ularni hayotini man qanaqa kan, qiyinchiliklarda e, tursunov degan o'qituvchimiz bo'lardilar e, samarqand viloyatida u kishi ham eng qiyin zamonda ko'rganman o'shalarni shunaqa qiynalgan tursun o'sha tursunov o'qituvchimni matematikadan manga dars berardi tekinga maktabdan keyin tekinga bir tiyin pul olmasdi bizdan. tekinga dars berardi shunaqa fidokor o'qituvchilar shularni oldida kim bo'lib ketsam ham ertaga shularni nima deydi oyoqlarini poyini men ko'zimga surtaman hokim poyini ko'zimga surtaman mana shunaqa o'qituvchilarimni qiynalganini ko'rardim uyda hech narsa yo'q non bilan piyoz deb abed qilardilar sizlar qanaqa ahvolga soldinglar qoyin millat qoyinlari haligacha ahvoli yaxshi emas man his qilaman shularni o'sha samarqandda o'sha to'lqin karimov domlamdi. nemis tili tarix tarixchi nemis tilidan bizaga dars berardi va tarixdan dars berardi alloh rozi bo'lsin shunaqa zahmatkash fidokor o'qituvchilarimizdan man bularni haqqiga xiyonat qilmayman tanidimi el bildimi bu mandagi narsalar emas bu o'sha o'qituvchilarimni ota onamni ustozlarimni bergan tarbiyasi manda nimaki yaxshilik bo'lsa ana shularni o'shalar bois man sizlarni qarshilarda chiqib besh yuzga yaqin odam mani kuzatib turibdi mana shu mandagi bor ilm tajriba qanaqadir yaxshi fazilatlar hammasi u ustozlarimniki ota onamni tarbiyasi mani man bo'lsa o'zion o'zi yomonligimni yomo man o'zim bilaman lekin hech qachon ota onamni ustozlarimni domlalarimni haqqiga hech qachon xiyonat qilyaptimi qarab turmayman kim nima desa desin kim nima deb bu, o'ylasa o'ylasin buni tarqatinglar qayeqqa tarqatsanglar tarqatinglar prokuratura tekshirsin xavfsizlik tekshirsin qayoq tekshirsa tekshirsin ta'limni izga solsin bo'lmasa ertaga o'shalarni o'zi ham mustamlaka bo'lib qoladi ikkita stolda o'tiradigan bo'lib qoladi yarmini bu yoqqa jo'natdi ma'lumotni beqqa jo'natadigan bo'lib tushunganlar tushundi bu narsani salomat bo'linglar omon bo'linglar agar yoshligim ilmsizligim qanaqadir emotsiyaga berilib nimadir ortishi gapirgan bo'lsam o'ylaymanki meni to'g'ri tushunib kechirasizlar Men ustozlarimdan agar qaysidir yaxshi so'zlarimga og'irroq bir narsa gapirgan bo'lsam ming uzr ikkita qo'lim ko'ksimda ta'zimdaman uzr so'rayman lekin bu muttahamlardan emas shuning uchun o'ylaymanki agar xato kamchiliklarim bo'lsa meni tajribasizligim yoshligim g'urligim ilmsizligimga yo'yib kechirasizlar deb ishonaman e, buni e, Xudoy berdi, ukam meni ko'pchilik ko'rib turibdi, tarqatinglar buni kesib bo'lib o'sha nima deydi mavzusiga qarab bo'lib bo'lib buni tarqatinglar o'sha fanlar akademiyasi korrupsiyaga botgan muttaham qirq yillik chol nima deydi ahmoqlar ishlaydigan e, xoinlar ishlaydigan bir qatlami hammasi emas hammasiemas yozuvchilar uyushmasi mana yozuvchilar uyushmasida ham muttahamlari bor qancha ko'p xudoni e, tanimaydigan halolni haromni millatni xiyonatni haqqiga bormaydigan farqiga bormaydiganlar ishlaydi ko'pchiligi hammasi emas shui e, uchun mana shularga yetkazinglar balki bir vijdoni sal qimirlab e, nima deydi bir haq yo'lga xalq yo'liga bir odim tashlasa olimlarimiz aziz bo'lsa kurortlarga borsa oyliklari ko'tarilsa umuman ularda iqtisodiy muammo bo'lmasa o'qituvchilarimiz talabalarimizga sharoitlar yaratilib berilsa bir, talabalarimizdan ertaga kontrakt olinmasa ana bunaqa bir tashabbuslar bilan chiqadigan nima deydi vazirlarimiz chiqsin yoki ketsin ishini tashlab o'sha ishni davom ettiradigan tashabbuskorlarga o'rnini bo'shatib bersin yoki shunaqa bir maqsadda shunaqa bir niyatda bu jonli efirni qildik ketkazgan vaqtilariaga rozi bo'lasizlar kamchilik xatolar bo'lsa yana bir marta sizlardan uzr so'rayman assalomu alaykum